Aziz yoldaşlar, hürmetli Aşgabat mahallesi aklı, bütün Xorazm viloyati jamoasi, mana bugün men juda bir afsusda qalaversa bir istirob bilan sizlarning oldingizda turibmanki, mana sizlar bilan boshlagan ishimizning yakunida biz o'ylamagan ishimizning natijasida juda ko'p mana shu Aşgabat mahallasida yashayotgan aholi xonadonlarini ko'chiramiz degan maqsadda biz sizlarga juda ko'p mana aziyat chekishga, qiynalishga sababchi bo'ldik. Albatta bu yerda men o'zimda aytar deb bilaman. Sababi agarda buni oldiroqdan rejalashtirib, buni hamma hisob-kitoblarini qilib, sizlar bilan hisoblashib, so'ylashib qilganimizda bu voqealar kelmas edi. Albatta bu yerda biz Aşgabat mahallasini hammamiz ham bilamiz, sizlar ham bilasizlar. Sanat zonasida joylashgan, hech qanday bir bu infratuzilmasi yo'q. Eski joylar ekanidan bilamiz. Lekin biz tezroq bu joydan yaxshiroq sharoitga ko'chiramiz deb turib, o'ylanmay bosgan qadamimiz natijasida ko'pchilik mana shu Aşgabat mahallasida yashovchi xonadonlarimizga nafaqat bu moddiy sog'lig'ini zarargacha biz keltirdik. Albatta bugun mana sizlarning oldingizda turib, mana men sizlardan kechirim so'ramoqchiman. Albatta bunday masalalarni, bunday ishlarni o'ylanmasdan qilishning keyini nimaga olib kelishini biz mana ko'rib, bilib afsuslanib turibmiz. Albatta bu ishlar bugungi kunda prezidentimizning mana butun dunyoga mana shu eshiklarni ochib iqtisodiyotni rivojlantirish uchun turli davlatlardan mana shu katta katta investorlarni jalb qilgan holda, shu jumladan Xorazm viloyatida ham mana shu ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish dasturlari doirasida amalga oshirilayotgan ishlar soyasida bu narsalarning kelib chiqishi albatta nafaqat bu xalqimiz, Xorazm xalqimizga, shu jumladan mana shu prezidentimizning olib borayotgan siyosatlariga ham qarshi bo'lib turibdi. Men ming afsusdaman. Albatta mana bugungi ijtimoiy tarmoqlar orqali murojaatimdan bugungi kundagi mana shu olib borilayotgan siyosatlarni sidqi dildan bajarish uchun, qolaversa mana shu oldimizga qo'ygan vazifalarni to'g'ri ham hamjihat bilan xalq bilan hisoblashib, xalqni rozi qilib ishlash bilan ishni boshlashni ma'qul ko'ramiz. Bugungi kunda viloyat hokimining vakolatlari albatta bu o'zining shu xalqining mana shu daxlsizligi, har xil narsalardan saqlash, uning moddiy ne'matlarini asrash bo'yicha to'g'ridan to'g'ri viloyat hokimining vazifasiga kiradi. Lekin bugungi kundagi biz men qo'l ostimdagi odamlar bilan qilgan ishlarimiz bugungi talabga umuman javob bermayotganidan dalolat berib turibdi. Albatta bugun men yana bir marta shu mana shu Aşgabat mahallasi butun Xorazm xalqidan kechirim so'ramoqchimanki, sababi bunday ishlar nafaqat Aşgabat mahallasida, balkim boshqa tumanlardan amalga oshmaydi deb turib kafolat berishdan yiroqman. Bugundan boshlab turib butun hamma ishlarimizni, qilgan ishlarimizni yana bir marta bu sarhisob qilib, ularga oldinda qilingan xato yuborilgan joylari bo'ladigan bo'lsa, bularning hammasini joy joyiga qo'yish uchun so'z beraman. Mana bugungi bu Aşgabat mahallasida 394 ta xonadon bor edi. Bu 394 ta xonadon 19 gektar maydonga joylashgan edi. Bugun mana shu 394 ta xonadonning 78 xonadon egasi o'zlarining to'liq hisob kitob qilganimizdan keyin o'zlarining uylari, yashash uchun uylari bor ekanini aytib, bu yerda uy qurmaslik deganini bildirib, ular o'zlari boshqa joylarga joyidan ketdilar. Qolgan 150 ta xonadonga biz namunali uy berganmiz. Endi qolgan xonadonlarni bugun mana shu qishning sovuq kuniga qolmasdan birgalikda hamjihatlikda bu yerda tez mana shu uylariga ko'chirib o'tirib, xalqni rozi qilsak, albatta biz shu vaqtinda biz o'zimizning gunohimizni yuvgan deb o'ylayman. Shuning uchun men yana bir marta prezidentimizdan, alohida butun elimdan mana shu Xorazm farzandi sifatida yana bir marta kechirim so'ramoqchiman. Mana bundan keyin qilinadigan ishlarning hammasini birinchi xalq bilan, qolaversa shu yoshullar bilan, oqsoqollar bilan bemaslahat qilaman deb turib va'da beraman. Shu bilan birgalikda bu ishlarni yo'l qo'ygan xato kamchiliklar uchun
Xorazm viloyati sanoatni rivojlantirish, qurilish kommunikatsiyalar bo'yicha hokim muavini, shahar hokimining qurilish bo'yicha muavini, shahar hokimiga hayfsan ham mana shu prokurorga hayfsan berildi. Yana biz bu ishlarimizni davom qildiramiz. Agarda qayerdadir shunday kamchiliklar yo'q bo'lgan mana shu soha mutaxassislar bo'ladigan bo'lsa, juda qattiq kurashamiz. Albatta, men bugun xalqima, yurtima so'z beraman, prezidentima so'z beraman. Bundan keyin bunday ishlarda albatta mana shu oqsoqollar bilan, mana yoshullar bilan maslahatlashib, bemaslahat xalq bilan qilsa, hamma ishning natijasi bo'ladi. Bugun albatta men yana bir marta sizlardan kechirim so'rab, ishlarga muvaffaqiyat tilab, tezroq bu joylarni bitirishga so'z beramiz. Rahmat. Qadar qildik. Buni tan olishimiz kerak. Bu shu birinchi uchrashgan kunim ham shu yerda kelib sizlar bilan kechirim so'raganman. Birinchi ko'rgandan kechirmay deganman, lekin bugun ofitsialni bu butun el, butun jamiyat bilish kerak buni. Bizning xatomizni hamma tushunish kerak. Ertaga boshqa viloyat hokimi xato qilmasin, boshqa tuman hokimi xato qilmasin. Ertaga bunday xalqni norozi qilish nima gap kelishini hamma bilish kerak. Shuning uchun sizlarning ishlaringizga muvaffaqiyat. Shtab tunda ishlaydi. Masala bo'lish kerak emas. Hozir brekda qolgan pul bankda turibdi. Borib olaverasan. Hozir borasan, hozir olsan, hozir olsan. Bankda hech masala yo'q. Ha, uni deganimiz komissiya bor. Shuning uchun komissiyaga murojaat qilib, komissiyaning yakuni bilan sizga beriladigan bo'lsa beriladi. Biz mana 394 ta uyning o'rnini hozir 600 nicha uy berdik. 670 uy berdik 394 ning o'rniga. Yana beramiz. Faqat tasdiqlovchi hujjatlaringiz bo'lsa bas. Yer yetarli hammamizga. Rahmat.